Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana bugun bu yerda hashar bo'lib, mana eng tepa jeriga ko'tarildi suv. Mana bu Qaraqo'qtini mana shu eng tepa joyi, mana toqqan yaqin joylariga suv ko'tarildi. 40 lik turbada ko'tarildi. Bu yerda bir 15 xo'jalik bor ekan. Shu yerga ham chiqdi mana suv. Mana shu mahallaga berildi. Mana yerdan ko'tarildi. Tak. Mana hasharchilar. Ulan javob qo'yish kerakda, geni. Jovush kerak. Vaqtida yo'nli yuradi endi. Qo'lda ochilsa kerak. Yok muncha sog'inasiz var, ey. Yo'q, ertasi bormaysiz-ku. Ochib ko'rasiz sen uni. Yo'q, hali endi rezinkada o'tgandan keyin o'zi suv oqmaydi-da o'zi. Ha, qatirishda ketmaydi bu. Основной rezinkadan o'tib qolish kerak. Rezinka tushmay qolsa shunday nima bo'lib qoladi-da. Tuz borsa ya kirib ketadi ular. O'zi bunday haligi nima salidormi nima bilan bunday maylab turib kirgizadi-da, liq qilib o'tib ketadi. Uyranib qoldim. Maylab urib Моющий средства bor o'sha. Qani? Ha, mana u borsa shu bilan sele bo'ladi. Tarafdan turib boraylik. Oq tetir o'qoqmi? Nima ключ qana газовый. Bunaka. Sal-sal urib qo'ying. Nima? Bitta tashlab. Buni kichkina qilsa kattaroq olib turayin. Nasıl tutmadın? Ya öz. Belki de ben çok koşuyorum. Olarni baytga vaqt qo'shib 11ga chayin. Bo'ldi. Bo'ldi. Rezinkasi tuz bo'lsanglar qo'yib yubormaydi u.